Sendin bala edim bir vakti, Gunça bulup açılgan bir gül vakti. Toyun bulup her düşekte yatarsan, Sünnet buluş her bir oğulның baktı. Toyun bulup her düşekte yatarsan, Sünnet buluş her bir oğulның baktı. Ay bala ay bala ay bala, ay bala ken şu toy bala. Ay bala ay bala ay bala, ay bala ken şu toy bala. Yakadı, niyet kılıp koçkar ükiz bakadı. Gece gündüz sorap tengri taladan, Dişigine göz mıncıklarda kadı. Gece gündüz sorap tengri taladan, Dişigine göz mıncıklarda kadı. Ay bala ay bala ay bala, ay bala ken şu toy bala. Ay bala ay bala ay bala, ay bala ken şu toy bala. Şerlerine çorbala, bir gün gelip üzüge dokbek bolsun. Yarıq yüzlü bir sözlü oğul bala. Bir gün gelip üzüge dokbek bolsun. Yarıq yüzlü bir sözlü oğul bala. Ay bala ay bala ay bala, ay bala ken şu toy bala. Ay bala ay bala ay bala, ay bala ken şu toy bala.
G'anim yaqin yo'l olmaydi darvozangga. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa jigarlaring ko'nar aytgan murosanga. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa, otang o'tsa sanchar ular kamonini. Yig'lab yig'lab hidlagaysan choponini. Uxlaganda o'pib qo'ygin tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Onang xursand o'tlar yoqar o'chog'iga. Erkalaysan kirib olib quchog'iga. Arzimaydi umring bari shu chog'iga. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Otasizda o'z-o'ziga ishonch qayda. Og'ir kunda suyangani suyanch qayda. Bundayin baxt qayda, bunday quvonch qayda. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Yetim qolsang turfa yo'lda surinasan. O'zing yo'qni yo'ldiray deb urinasan. 60 da ham 30 yoshday ko'rinasan. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Otangdan so'ng umring tuman tutun bo'lar. 30 ga ham kirmay tanang o'tin bo'lar. Iliging to'q hamda bag'ring butun bo'lar. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Otasi bor bo'lsa rangi to'zarmidi. Azzamni ham ishi uni o'sarmidi. Qamchingni bos, birov yo'ling to'sarmidi. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Qamchingni bos, birov yo'ling to'sarmidi. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Otang bo'lsa agar do'stim, otang bo'lsa. Gel. Yok, Omar. Dayı, çakal. Oğlanı boşaydı tamam. Sana geçip. Aşağıda. Açık hava, aşağıya.
Salom onajonim, nurli farishtam. Ko'zlari nigorim, ayrilmas rishtam. Diydor istagida, yurakda istam. Sog'indim onajon, yomon sog'indim. Bugun yuragimni sog'inchga o'rab, ming zorli dard bilan to'kilib nurab, qalbimga yiqildim iltijo so'rab. Sog'indim onajon, yomon sog'indim. Bilaman yoshlarim ko'rib turibsiz, jannatning to'ridan qarab turibsiz, egilgan boshimni silab turibsiz. Sog'indim onajon, yomon sog'indim. Ozgina yig'ladim, ko'p emas ona. Ranjimang, men o'sha yig'loq yana. Goh kulib, goh o'ksib yuribman mana. Sog'indim onajon, yomon sog'indim.
ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim didor qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham, orangizda onam bo'lsaydi. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim didor qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham, orangizda onam bo'lsaydi. Yosh edim, yosh qolib ketdim, ko'zlarimda yosh qolib ketdim. Yosh boladay erkalab aytdim, orangizda onam bo'lsaydi. Yosh boladay erkalab aytdim, orangizda onam bo'lsaydi. Onasi bor ko'ngli oydami, davralarda yoki to'ydami, so'nggi qator so'nggi joydami, orangizda onam bo'lsaydi. Farzandlarim to'yin ko'rmagan, nabiralar bo'yin ko'rmagan, hech bo'lmasa 40 kirmagan, orangizda onam bo'lsaydi. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim didor qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham, orangizda onam bo'lsaydi. Sochlari oq xasta bo'lsa ham, orangizda onam bo'lsaydi.
Sancar yerine nasıl olan müştakayı kazandılar. To'ylarda hamisha birga ushlashib to'yotgan to'ylarni hisoblarini Alloh qabul Yaxshi kutyaptilar mehmonlar. Keling.
aleyküm. Shu fayzli dargohga kelgan mehmonlarimiz, onajonlarimiz xush kelibsizlar deb qolamiz. Shu basmimizni ochib berish uchun shu xonadonimiz egalaridan, xonadonimiz ulug'laridan Rahmon akamiz hamda Nazira onajonimizni davraga taklif qilamiz. Kelgan mehmonlarga barchasiga o'zlarining tashakkurlarini aytib qoladilar. Kela qolinglar. Rahmonjon tog'amiz hamda Nazira onajonimiz davramizga chorlab qolamiz. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar. Hammalarni to'yga kelganlarga ming-marta rahmat. Hammamiz sog' salomat bo'laylik. Shu bizni baxtimizga nevaralarimiz ham yaxshi o'qimishli, yaxshi kadrlar bo'lib yetishishlarga nasib etsin. Xalqimizga xizmat qiladigan insonlar bo'lib yetishsin. Hammalarni tabriklaymiz kelganlarga. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Avvalambor mana shu Sanjarbekning xonadoniga xush kelibsizlar. Mana bugun biz shu kechaning sababchisi ukalarim Hosilboy, Shovozbeklarni xatmi to'ylariga yig'ilgan ekanmiz. Mana shu fursatdan foydalanib bu jiyanlarimga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Kelajakda o'qimishli, olim-ma'lumotli yigitlar bo'lib, elimizga, yurtimizga foydasi tegadigan fidoyi insonlar bo'lsin. Ota-onasiga, cho'ng'atasiga mehribon bo'lib, shularni hojilarga olib borishlik nasib qilsin. Kelajakda yaxshi, omadli inson bo'lib yurishlariga tilakdoshman. Sanjarbek ham Mastroxon bilan qo'sha-qarib, mana shu bolalarning orzu kamolini ko'rsin. Ularning baxtiga mana shu akamizni Tonjoni sog' bo'lsin. Baxtimizga doimo sog' salomat yursin. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. To'yxonaga kelgan qoni qo'shnilar, mahalladoshlar, hammalar tinchmisizlar? Mana shu bugungi to'y bolamizni umrlari uzun, rizqlari ulug' bo'lsin. Ota-onasiga yoqqan, elda, yurtda ota-onasiga xizmat qiluvchi yaxshi farzandlar bo'lsin, o'g'lim. Zo'r bola bo'lgin. Shu Rahmon akam ham shularga bosh bo'lib yuraversin, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Zulfiyajamil ruhi qo'llasin. Mana shu yerda doim mana shu qo'shnilar shunaqa to'yxonalarda, to'ylarda uchrashib yuraveraylik, a? Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar. Mana bugun biz Sanjarbek va Mastroxonni o'g'illarining hatdan to'yda o'tiribmiz. Men shu fursatdan foydalanib
Sanjarbek, Masturxon bilan qo'sha qarigin. Bolalaring orzu havasini teng ko'rib yuringlar. Seni baxtingga otang hamisha sog' bo'lsin. Masturxonning otasi ham sog' bo'lsin. O'g'illaringni umriga, rizqiga baraka bersin. Topganlariga baraka bersin. Ota-onasiga, jigarlariga mehribon yigitlardan bo'lib yetsin. Hamisha qo'sha qarib yuringlar Sanjarbek, Masturxon bilan. Rahmat. Ömrüm
Mana baxtli xursandchilik kunda o'tiribmiz ekan. Hosilvoy bilan shovozlarda xatnaton bo'lyapti. Avvalambor birinchi rohanash, tanijaningiz sog' bo'lsin. Farzandlaringizni rohat farohatdan nevara chevara to'ylar deb turing. Bolalaringizga boshlik bo'lib yuring. Masraxon bilan Sanjar qo'shaqori uvoli juvoli bo'lib, Xudoyim farzandlaringni rohatini ko'r. Uylaring qutlug' bo'lsin, qutlug' bo'lsin. Tanijaninglar sog', uzoq umr suringlar. Shovozbekni Hosilvoy ham umrlari uzun, rizqlari bilan tanijanlari sog', oqli solih yigitlardan bo'lsin. Kelajakda yaxshi oliy ma'lumotli o'qishlarga kirsin. Ota-onasiga, eli yurtiga mehribon, yosh, yaxshi yigitlardan bo'lsin. Mana shu yerda mana o'rtog'imiz Zulfiyaxonni ruhlari shod bo'lsin. Masraxonda onasini ham ruhlari shod bo'lsin. Mana ular ham ruhlari ko'rib turibdi. Joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Qora yo'llari yorug' bo'lib, afzal kasalari pullarga to'la bo'lib, yeyishga kishi bo'lsin. Ilohi amin. Yaxshilar, aziz mehmonlar, mana bugun mana shu to'y bolalarimizni xatna to'ylarda o'tiribmiz.
Mana shu to'y bolalarim umrlari uzoq, rizqlari baland bo'lsin, 100 yoshlarga kelsin. El ardog'idagi, el havas qiladigan bolalardan bo'lsin. Ularning baxtiga Sanjarbek bilan Mastroxon ham sog' salomat bo'lsin. Rahmon akam shularning baxt saodatini ko'rsin. Uylanish, nevara to'y, chevara to'ylarida doimo to'ylarda o'tirsin. Zulfijami ham ruhlari shod bo'lsin. Oxiratlari obod bo'lsin. Ilohim Mastroxon dayasini ham oxiratlari obod bo'lsin. Mana ularga ko'rib turishibdi. Allohim bundan keyin doimo to'y tomoshalar bo'lsin. Mana shu to'y bolalarim katta yigit bo'lib yursin. Zulfijam har doim to'ylarni qizdirardi. Hozir Rahmon akamni davraga taklif qilamiz. O'ynab beramiz endi siz bilan. To'y qilib bo'lsin aka, tanjaningiz sog' bo'lsin, bolalaringizga bosh bo'ling aka, doimo. Nevara chevalar to'ylarda doimo yuring. Aka, yecham umrini ham sizga bersin, ilohim. Siz ko'ring. Rahmat shu. Sizlar hammalar shu to'y bolalariga uzoq umr, baxt, saodat, ota-onasi orzu qilgan qori yigitlar bo'lishini so'rayman. Allohim kim nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetkazsin, singlimam qo'shgani bilan qo'sha qarib bolalarning rohatini ko'rsin. Baxtiga Xudo tog'a ham hamisha sog' bo'lsin. Şu başıma hava verir.
yig'ilgan mehmonlar, xush kelibsizlar. Avvalo mana shu farzandlarini baxt kamoliga olam sog' bo'lsin, tinch bo'lsin. Ilohim Shovvozbek Hosilboy katta bolalardan bo'lsin, hojilarga bo'ladigan 5000 dan yo'q, 2000 dan. hozir o'g'illardan bo'lsin. Ular baxt kamolini Sanjarbek Nasroxon bilan ko'rish nasib qilsin. Hammamiz hamisha mana shunaqa yaxshilik kunlarda, to'ylarda birga ko'rish hammaga nasib qilsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Men hammasi opamning gaplariga qo'shilaman. Kelinim bilan ukam bolalarning orzu havasini ko'rsin, yaxshi kunlarini ko'rsin. Hammalar xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Shu kechaga yig'ilganlar, xush kelibsizlar hammanglar. Mana bugun Hosilboy bilan Shovvozbekni to'ylariga yig'ilibsiz. Hammanglarga rahmat kelganinglarga. Shu bolalar umr uzun, rizqi baland bo'lsin, el yurtga xizmat qiladigan yaxshi farzandlardan bo'lsin, ota-onasiga o'xshab el yurt ichida hurmati zo'r bolalar bo'lsin. Katta yigit bo'linglar. Hammanglarga rahmat. Hammaning uyida shunaqa yaxshi kunlar, to'ylar bo'laversin. Hammanglarga rahmat.
Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar hamda mezbonlar. Avvalambor ushbu fayzli xonadonga xush kelibsizlar. Mana bugun Hosilboy hamda Shavot beklarning qatnab to'yda o'tiribmiz. Fursatdan foydalanib bu bolalarga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. O'qishlarda a'lo baholarga o'qishini, kelajakda oliy o'quv yurtlarida o'qishlarini istayman. Katta odam bo'lsin. Bo'lmaganda hokim bo'linglar bolam. Xudo xolasa uylanayotgan to'ylarda xatolik bo'lmasa, hammamiz shu yerda o'tirishlik nasib qilsin. Xudo xolasa.